Assalomu alaykum, siz Texnologik va Gartsmon kanalida. Sizni Kamila Fazlim va bugun Huawei kompaniyasining flagman smartfonlari bo'lmoq Huawei P40, P40 Pro va Pro Plus smartfonlarini taqdimotidan sharh bo'ladi. Albatta, maksimal har doimgidek qisqa lo'nda ma'lumot berishga harakat qilamiz. Demak, P40 smartfonni displeyi 601 dyum, P40 Pro va Pro Plus smartfonlarini displeyi esa 658 dyum. Ular hammasi OLED displeyni jihozlangan va to'rt tomoni qayrilgan, ya'ni sharshara. Esingizda bo'lsa, ikkita tomoni sharshara bo'lardi smartfonlarni. Endi Huawei kompaniyasi ushbu dizaynni tepa va pastki qismlarini ham qayrilib sharshara ko'rinishda, aynan displeyni maksimal ramkalarsiz qilib ko'rsatishga harakat qilishgan. Albatta, bu ham smartfonning sohasida yana bir yangiliklardan biri. Huawei P40 smartfonlar ramkalari juda ham minimal degan, nimagadir iPhone smartfonlarini solishtirgani juda ham g'alati. Sababi iPhone ramkalari minimal, juda ham kichkina hisoblanadigan smartfonlar qatoriga kirmaydi. Shu bilan birgalikda Huawei P40 smartfon seriyalari 90 Hz displey yangilanish chastotasini va HDR kontentini ham qo'llab-quvvatlaydi. Bundan tashqari, on displey ostida barmoq izi skaneri ham joylashtirilgan. U oldingi avlod barmoq izi skanerlaridan ko'ra 30%gacha tezroq ishlaydi. Displey haqida yana bittasini ta'kidlab o'tish kerak. Unda always on display, ya'ni displey uch holatda ham soft yoki turli xil ma'lumotlarni ko'rsatib turish imkoni bor. Bundan tashqari, unga 3D, ya'ni 3D suratlarni ham chiqarish imkoni bor. Ayni always on display funksiyasi yo'q holatda bu ham yana bir bu sohadagi yangiliklardan biri. SIM karta latogi esa bir vaqtning o'zida ikkita SIM karta yoki bitta SIM karta va bitta flash xotira qo'yish imkoniga ega. Bundan tashqari, eSIM funksiyasi ham bor. Bu yilgi ranglar juda ham qat'iy, qanaqadir alapisti yoki ranglar o'yini amalga oshirilmagan va unda ikkita yangi korpus, ya'ni aynan P40 Pro Plus seriyasida ikkita rang, qora va oq seriyasi, ular keramikdan ishlangan, keramika shishadan ko'ra ancha baquvvat. Albatta, smartfon yuragi sifatida Kirin 990 bilan 5G mobil aloqasini qo'llab-quvvatlovchi protsessordan jihozlangan. Kameralarga keladigan bo'lsak, oldi kamerasi ikkita kamera moduliga ega. Birinchi kamera moduli 32 megapiksel, ikkinchisi esa TOF, ya'ni qo'llik sensoridir. Bundan tashqari, unda turli xil datchiklar joylashgan, misol uchun infraqizil kamerasi, ya'ni yuzni skaner qilish va barmoqni, ya'ni harakatlarni sezuvchi datchiklari. Asosiy kameralariga keladigan bo'lsak, 3 ta smartfonda ham 50 megapiksel kameralardan iborat va P40 da 3 ta kamera moduli, P40 Pro da 4 ta kamera moduli va P40 Pro Plus smartfonda esa 5 ta kamera modulidan iborat. Barchasida 50 megapiksel kameralar mavjud. Bundan tashqari, hammasida turli xil kamera modullari bor. Va smartfonlar 4K da 60 fps da asosiy kamerasi ham, oldi kamerasi ham videoga olish imkoniga ega. Kamera imkoniyatlari haqida qisqacha aytadigan bo'lsam, ya'ni tungi rejimda foto qiroli ekanligini ta'kidlashdi. Haqiqatan ham o'tgan yili P30 Pro smartfoni ham tungi rejimida uncha-muncha smartfonlarni orqada qoldirib ketardi. Bundan tashqari, avtofokusini ham juda qisqa vaqtda tez ishlashini ko'rsatib o'tishdi. Ranglar qayta ishlash algoritmi ham 45%ga yaxshilanganini ko'rsatib o'tildi. P40 smartfonda 3800 mAh akkumulyator va 22.5 wattlik quvvatlagich bilan jihozlangan. P40 Pro va Pro Plus smartfonlari esa bir xil 4200 mAh akkumulyator bilan va P40 smartfoni esa 27 wattli simsiz va 40 wattli simli quvvatlagichga ega. P40 Pro Plus smartfoni esa 40 wattli simsiz va xuddi shunda simsiz, ya'ni 40 wattli simsiz quvvatlashga ega. Taqdimotda ekosistema haqida ham o'tib o'tishdi. Hozirgi paytda Huawei kompaniyasi aynan o'zining ekosistemasini yaratish uchun smartfonlar, turli xil gadjetlar, bundan tashqari noutbuk va televizorlarni ham aynan hammasi bir o'zaro bir-biridan bog'lanib ishlashi uchun juda ham katta ish olib borishmoqda. Huawei o'zini yangi ilovasi MeTime'ni ham taqdim etdi. Ya'ni u MeTime xuddi ota ham o'xshab ketadi. iPhone'ni FaceTime'iga o'xshagan bu messenjerlardan biri. Aynan Huawei smartfonlarni o'ziga o'rnatilgan ilovalardan biri. Ilovalar deganimizda Google Play bilasizlar, aynan Google'da ilovalar ishlamaydi. Shu bilan birgalikda Androiddagi Play Market ham aynan Huawei smartfonlarda ishlamaydi. Shu sababli Huawei kompaniyasi o'zligisini
Huawei Apple Gallery nomli ilovasini ham smartfonlarda jihozlangan. Albatta, uning ichida turli xil ilovalar bor, lekin barchasi ham bizga kerak bo'ladigan ilovalar emas. Va yana bir yangilik, ovozli yordamchi ham taqdim etildi. Uni nomi esa Siri. Siri xuddi bitta harfini o'zgartirib qo'yishganga o'xshaydi. Siri ham juda ham aqlli, ya'ni u nafaqat vazifalarni, hattoki onlayn tarjima qilish imkoniga ham ega. Nomi ham juda ham antiqa, Siri. Siriga o'xshab ketadimi? Va taqdimot oxirida yana ikkita gadjetni ham ko'rsatib o'tishdi. Ya'ni Huawei GT2, ya'ni o'tgan yilgi Huawei GT smartfonining yangi avlodi. Albatta, u bir necha o'zgarishlar bo'lgan, lekin baribir u haqiqiy smart soat emas, balki fitness soatligi har doim bilinib turibdi. Va yana bitta bonka, ya'ni Huawei Sound X nomli kolonkasi, aqlli kolonkani ko'rsatib o'tishdi. Aqlli kolonkani dizayni ham o'sha hammamiz biladigan kompaniya dizayniga o'xshab ketadi. Albatta, taqdimotdagi ma'lumotlarni maksimal qisqa va londa qilib sizga taqdim etishga harakat qildik. Agar shu ko'rinishdagi videolaringiz yoqayotgan bo'lsa, albatta like va kommentda yozib qoldirishingizni va kanalimizda ilk bor bo'lsangiz, albatta obuna bo'lish va qo'ng'iroqcha tugmasachalarini bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Keyin ko'rsatuvlarda ko'rishguncha omon bo'ling.